Shodivoyning 1 metr kub gazi. Miriqib choy ichmoqchi bo'lgan Shodivoyning uyida gaz pasaydi. Shodivoy ko'chaga chiqsa, hammaning og'zida bir gap. Gaz pasayib ketdi. Kimdir turbalar muzlab qoldi desa, kimdir chet elga sotib yuboryapmiz deydi. Yana kimdir korrupsiya desa, yana kimdir yer ostida gaz qolmadi deydi. Shodivoy gazni topib kelish uchun konga bordi. U kondagilarga jahl bilan menga gaz beringlar deydi. Kon 1 metr kub gazni Shodivoyga beradi. Konda 1 metr kub gazni qazib olish uchun 766 so'm sarflanadi. Ushbu xarajatlar asosan qazib chiqarish uskunalarini ishlatish, ularning yoqilg'i sarfi, mazkur jarayonda olinadigan qo'shimcha ish hamda xizmatlar bo'yicha xarajatlar, material xarajatlari, konlarni izlab topish, yangi qurilmalar sotib olish, ularni ta'mirlash, yer qa'ridan foydalanish bilan bog'liq soliqlar va boshqa xarajatlardan iborat bo'ladi. Shodivoyning 1 metr kub gazi zavodga yo'l oladi. Chunki kondan olingan aralashma zavodda toza gaz holatiga keltirilishi kerak. Gaz zavodda qayta ishlanishi va tozalanishi uchun 150 so'm sarflanadi. Undan tashqari, gazni ishlab chiqarish uchun boshqa xarajatlar, xususan, ish haqi 59 so'mni, soliqlar 108 so'mni hamda iste'molchilar ehtiyojini qondirish uchun qo'shimcha sotib olinadigan gaz hajmlari uchun 408 so'mni tashkil etadi. Endi gaz Shodivoy bilan birga uy tomon yo'lga tushadi. Shodivoy avtobusda, gazi esa 123 so'm evaziga katta stansiyadan kichik stansiyaga boradi. Shodivoyning xonadonigacha yetib kelishi kerak bo'lgan gaz kichik quvurlar orqali gaz taqsimlash punktlari yordamida aholi xonadonlariga taqsimlanishni boshlaydi. Taqsimlanish jarayonida ishlatiladigan kichik quvurlarni sotib olish, mavjudlarini ta'mirlash yoki yangilash, gaz hisoblagichlar sotib olish, xodimlar ish haqi, qarz mablag'lari evaziga olingan qurilmalar bo'yicha qarz majburiyatlarini bajarish, soliqlar hamda boshqa shu kabi muhim xarajatlar uchun umumiy 383 so'm sarflanadi. Va qarabsizki, gaz uyda. Shodivoy xarajatlar ro'yxatiga qaraydi. Hammasi bo'lib 1997 so'm sarf etildi. 1 metr kub gaz kondan uygacha 1997 so'm. Aslida shunday. Unda nega Shodivoy qishda 500 kubgacha ishlatgan gazning har bir kubi uchun 650 so'm to'laydi? Chunki qolgan 1347 so'mi davlat hisobidan qoplanadi. Agarda Shodivoy 500 kubdan ortiq ishlatib, 1 kub uchun 1500 so'm to'lagan taqdirda ham qolgan 497 so'mini davlat o'z zimmasiga oladi. Shodivoy esa buni bilmaydi. Davomi bor. Keyingi animatsiyada energiyadan oqilona foydalanish va uni tejash haqida gaplashamiz.